Savol: Pora berib borilgan haj qabul bo'ladimi? Avvalo ibodatlarni qabul bo'lishi Alloh taolaning yolg'iz o'ziga bog'liq narsa. Kimni ibodatini qabul qiladi, qanaqa qilib qabul qiladi, kimnikini qabul qilmaydi, nima uchun qabul qilmaydi? Nima? Alloh subhanahu va taolaning o'ziga bog'liq, buni hech kim bilmaydi. O'sha hajga hozir 3 milliondan ortiq odam borayotgan bo'lsa, shu 3 milliondan kimni haji qabul bo'ldi, faqat Allohning o'zi biladi. Kimni qabul bo'lmadi ham Allohning o'zi biladi. Shuning uchun aytiladiki, shu 3 million hajdan bitta odamni hajigina qabul bo'ldi, boshqalarniki qabul bo'lmadi desa, hamma haji o'sha men bo'lsam kerak deyishgan. Yoki aksincha bitta odamnikidan boshqa hammaniki qabul bo'ldi, bir odamnikidan qabul bo'lmay qoldi desa, hamma o'sha manmasligimdan deb qo'rqish kerak. Demak, hammasi Alloh subhanahu va taoloning o'ziga bog'liq. Endi pora berib hajga borish degan gapni demak, qabul bo'ldi bo'lmasa Allohga bog'liq, lekin bizdan fatvo so'raydigan bo'lsa, ulamolarning fatvosi ibodatga pora berib qilinmaydi. O'zi halollikni, poklikni, Allohga qurbatni istab turgan odam u ishga haromni aralashtirmasligi kerak.